Vodiy 4 ta bilan yuraman. Сразу yuramiz. 4. Vodiyga? Ha? Срочно yurib ketishim kerak. Ketdik, haydang. Bo'ldi, o'tirib turing, 3 ta odam olib ketamiz. To'rttani pulini beraman aka, yo'lda to'xtamasin, tezroq ketaylik. Yo'q, e? Ha. Bo'ldi, mana bu yerda yetib olaman. Aka, mana shu chekka to'xtang deb suv olib olaylik, ichib ketamiz. Ha, bo'ldi. Xo'p. Xo'p, mana yo, bundan o'tasizda, mana narigi restoranga kiramiz aka, bitta обед qilib olamiz, a. Xo'p. Olingda, o'ng парковка dan kiramiz. Aka, shu hojatxona ekan, to'xtang, bitta kirib chiqay. Ana shu restoranda kirib chiqmadingmi? Jon uka, to'xtormaylik. Yo, endi hazm bo'ldi-da aka. Bo'pti, xo'p. I aka, karmashkaga kiringda aka, bitta esimga tushib qoldi. Nimaga? Hozir bitirib olaylik, ish bor aka. Shunday, mana, qochib turing aka, kirib olaylik. Mana shu yerga to'xtang aka, salqinda o'tirib turing, konditsioner hozir 2 minutda chiqaman. Bo'ldi, bu boshqa to'xtamang, bo'ldi, ketdi aka. Assalomu alaykum, aka. Damasga tushadigan shinalar nechi puldan aka? 12 va 13 o'lchamdagi Matiz va Damasga tushadigan Vanda shinalarimiz donasi 275 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bo'ldi, menga to'rtta bering. Bo'ldi, yuring. Bu bola ishim zaril degandi-yu, ey. Aka, Fortuna, Altair, Yallama va Didar shinalarini o'zini narxini 3 oyga bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin. Yo'q. Tushunyapsizmi? Manga 3 oyga bo'lib to'lashga qilib bering bo'lmasa. Bo'ldi aka, qarang aka, o'rnatib berishimiz mutlaqo tekin. Agar batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, 1339 ga telefon qilsangiz, o'zlari ma'lumot berib yuborishadi. Bo'ldi, hozircha menga to'rtta berib turing. Bo'ldi. Ha, uka, sen ishim zaril deganding-ku. Ha, zaril, bo'ldi, boshqa to'xtamaymiz, ketdik. Mana orqa salonda oching, yuklaylik mana uni. Ha, jinnimisan, bu yuki mashina emas, e. Ha, to'rtta pulini beryapman, bo'sh ketmasin, ular yuklab qo'yaylik. Ana orqaga yukla. Bo'lmasa yana ikkita bor olib chiqing. Ey, nima qilyapsan? Bedapoyaga kirib olib, uka. Bo'ldi, ketdi aka, bo'ldi. Salonda oching, ikkita qo'y oldim, yuklab yuboraylik. Jinnimisan, salonga qo'y yuklaydimi? Ha, jim ketar. Muncha injiqsiz aka, to'rtta odam pulini beryapman. Ey, osh tezlatinglar, hozir kuyov aka kelib qoladi. Bo'la qolinglar. Artist qani kelyaptimi? Bo'la qolinglar. Behruz, tinchgina ketaylik, ko'nglim g'ash. Iltimos. Yo'q. Men bugun to'yga keldimmi, to'yni buzib uni olib ketaman o'zim bilan. Jinnimisan, odamni ko'pligini qara, kaltak tagiga qolib ketamiz. Gap tagida qolganidan ko'ra kaltak tagida qolib ketganim yaxshi. Tushundingmi? Men to'yni buzaman. O'zing bilasan, men aralashmadim. Jo'ra, yana aralashmay qo'rqoqda tur, yurib. bor ketaver. O'ting aka, yuravering, yuravering. Men lug'atimda qo'rquv degan gap yo'q. Qara, ey, nima qilyapsan bu yerda? Assalomu alaykum. To'y buzgan keldingmi? Yo'q aka, birovni baxtli kunini qanaqa buzishim? Men anandaqa to'yani olib keldim. Qani? Mana lalaka olib keldim. Singlingizni sepiga qo'shib yuborsangiz, yaxshi niyatda. Bu lalaku zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqarilgan taglik bu. 0 dan 8 gacha размер i bor. Bu o'g'il tug'iladimi, qiz tug'iladimi? Endi bu neytral sovg'ada. Men oling. Ey, ahmoq ko'ryapsanmi mani? Yo'q aka, men do'stim bilan keldik. Jaloliddin Ahmadaliyev to'yga keladi deyishganiga bir ko'rib ketaylik deb keldik-da aka. Mana. Yo'qol. Xo'p. Hey, qo'lingda hech narsa yo'q edi-yu, lalaku qayerdan paydo bo'lib qoldi? Bunaqa vaziyatga tushsang, любой narsa qo'lingda paydo bo'lib qolaverar ekan. Voy, hoji aka, bundan kattasini sizga topolmadim. Qayerda yuribsan? Baxki, Assalomu alaykum. O'tir. Qayerda yuribsan? Allamahal bo'ldi vaqt. Ey, sani yoshingda men qanaqa bola edim, a? Qanaqa bola edingiz? Qanaqa bola edim? Qanaqa bola edingiz? Yur ko'rsataman. Yani qiz kim? Oyimga yetamadi. Ey, jimay. Bu emas, yur. Ha, shu otam. Ye, chakyapsizmi? Ha, endi yoshlikda bekinib chakib turardim. Men chaksam rosa urardingiz. Ha, sani ko'rib qo'yganman. Ne aytaman, bekinib chakkanman davom. Bolam, bu emas, yur boshqasiga. Sizni kaltaklashyaptimi? A, mahalla pag'anaman devdingiz-ku. Mahallam pahani bo'lganman. Bu bola bizning mahalladan emas, tushundingmi? Yur, bu emas, boshqasiga yur. Yomon uryapti lekin. Ana, endi to'g'ri bolam. Sani yoshingda men Xonsaroy akademiyasini sotuv menejeri kursida o'qib, zo'r-zo'r sotuvlik qilganman. Top menejer bo'lganman, bolam. A, yo'q, e. Shunaqa. Yur. Ko'rdingmi, bolam? Itda ishlaganman. Uy joy, mashina, pullar, hamma shu ish orqasidan bo'lgan. Kechiring, ada bosh qaytarilmaydi. Ada bitta iltimos bor edi. Labbi bolam. Boy qiz oldiga qaytaylik. U qiz бабушка bo'lib qolgan уже. Ha, suyug'oyo, kimga o'xshading, hayronman a. San yoshingda qanaqa bola bo'lganman man? Qanaqa bola bo'lgansiz? Qanaqa bola bo'lganman? Qanaqa bo'lgansiz? Qanaqa bo'lganman? Bo'lganmisiz? Bo'lganman, конечно, ko'rsataman.